Salom, obunachilarim. Men yangi video qo'ydim. Bu galgi videomizda yana yangi video oldik. O'tgan safar Chak bilan birga video olgandik. Bu gal yangi o'yinchi bor. Kim deb o'ylaysiz? Bu albatta kim? Vay! Vay! Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Alisa. Sizlar bilan Vay bugun My Gaming videosiga mehmon bo'lib keldim. Bugungi videomiz quruvchilar jangi ekan, faqat bizda Bedrock'da devor yo'q, uzr. Lekin biz bu uch tomonga bo'linib quramiz. Voy, ketdi. Bo'lsa bo'ldik. Men Ketdik. baqa qarab ketaman. Men baqaman. Bo'lmasa meni kanalimga obuna bo'ling, like va подписка bosishni unutmang. Oltindan Like bosish mening uchun menga muhim. Like bosib qo'ying va obuna bo'ling. Iltimos, 500 ta bo'laylik. Bir ha, 500 ta, o'zlaring bilasizlar. Bas, bu adash ketyapti talaylar. Ha, bo'pti, qorong'i ham tushyapti. 2000 ta bo'laylik, do'stlar, 2000 Bo'pti, ta. tez bo'laylik, bo'linglar, bo'pti. Sen olmosdan Ana endi boshladik. Ular axta quryapti, u baxta quryapti. Endi baxta quramayotgancha. Nima qurardik? Uy, menimcha. Ha, uy, quruvchilar uyi. Tayyormisizlar? Bo'lmasa men boshladim. Men albatta men nimadan quraman? Albatta men. Yo'q, men zumraddan quraman. Ey, Ha, to'xtab turinglar. Oo, Texnik Isirib oldi. Ha, texnik xatoni to'g'rilab qo'ydi mana. U uni vaqti quryapti, u ham vaqti quryapti. Men esa boshladim. Hozir birinchi bo'lib Fox, sizlarga Fox o'rnini ko'rsataymi, qaranglar. Hali ana polni ko'rdinglarmi? Hali hop deganim pol paydo bo'lib qoldi. Ko'rdinglarmi? Texnologiya bu. Endi hali hop qilaman, devorlar paydo bo'lib qoladi hali. Hali hop, mana ko'rdinglarmi? Hali hop deganim devor paydo bo'lib qoldi. Ko'rdinglarmi? Men fokuschiman-da. Sizlar ham Biz ham qila olamiz o'sha fokuschangni. Sizlar ham sinab ko'ringlar. Hali hop desanglar bo'ldi, o'zgaradi. Ko'ramiz. Agar o'zgarmasa, mana shu videoga like bosasizlar, o'zgarsa obuna bo'lasizlar. Ha, bo'pti. Qilib ko'rasizlar. Qilib ko'ringlar. Endi hali hop turamiz. Tom yopiladi, qaranglar. Hali hop. Mana obunachilar. Ko'rdinglarmi? Hali hop deganim endi devor paydo bo'lib qoldi. Endi nima qilsam unga? Hali hopdan. Qaranglar. Mekka yo'lakcha paydo qilib qo'yaman, qaranglar. Hali hop qilaman, bitta yo'lakcha paydo bo'lib qoladi. Tom bir ko'rsatib qo'y sizlarga. Mana hali hop deganim tom paydo bo'ldi. Sizlar ham sinab ko'ringlar. Hali hop qilaman, hozir mana shu yerdan yo'lakcha paydo bo'ladi. Qo'riqchilar bilan. Qaranglar. Hali